Assalomu alaykum doktor. To'rtinchimga homiladorman. Uchtasini o'zim tuqqanman. To'rtinchisini kesar qildirmoqchiman. Oyog'imda varikozlar bor. Homila kundanang turibdi. Hozirda 33 haftalikmiz. Hozirda 33 haftalik bo'lsangiz va homila kundanang turgan bo'lsa, homilada vaqt bor, hali aylanishga. Homila ko'proq ehtimollik bilan to'g'ri bo'lib qoladi yoki boshi bilan yoki dumbasi bilan har ikki holatda ham o'zingiz tug'ishingiz mumkin. Agar varikoz sababli kesar qildirmoqchi bo'lsangiz, men buni umuman maslahat bermagan bo'lardim. Sababi oyoqlarning varikoz kengayishi bu kesar kesishga ko'rsatma bo'lib hisoblanmaydi. Buning ustiga operatsiya davomiyligi uzoq bo'lganligi sababli, ya'ni uzoq vaqt yotganligingiz va operatsiyadan keyin ham uzoq vaqt yotish ehtimoli borligi sababli bu varikozingiz trombozga, ya'ni ichidagi qonlarni qotib qolishiga o'tib ketishi mumkin. Shu sababli sizga operatsiyadan ko'ra tabiiy tug'ruq yo'llari bilan tug'ishingiz yaxshiroq bo'lar edi bu kasallik bilan.